Magali, deu delírio. Alô? Bolam, yaxshimisan? Ha, rahmat. Men yo'lga chiqyapman. O'zing kutib olasan, ha? Alo? Ha, ha, o'zim kutib olaman. Bo'pti, unda ertalab ko'rishamiz. Bo'pti, oyi xo. Yaxshimi? Ha, yaxshi. Ana, men hozir. Assalomu alaykum. Hozir kutib turing. Xo'p. Ozib qopsanmi, bolam? Shu yerda davolanishim shartmidi? Sen ham qiynalib ketding. Qand kasalim ham 3-bosqichda ekan. Oyi, hammasi yaxshi bo'ladi.